Allah'ım aytadı. Bil bandasiga. Kim toza yursa ochaman yo'lini. Kim agar itoat qilmasa menga yopaman yurajak har bitta yo'lini. Allah'ım aytadı. Bil bandasiga. Tong saharib turganga beraman rizqini. Kim menga ishonib shukrona qilsa qilgayman o'zim hayotim uzun. Allah'ım aytadı. Bil bandasiga. Noshukur bo'lsa kim baridan judo. Bandasin sabrin sinash uchun men shu sabab yo'llayman turfa xil savdo. Allah'ım aytadı. Bil bandasiga. Qur'onni biling, o'qing, yod oling. Gunohu savobni farqiga boring, oxirat kunida jannati bo'ling. Allah'ım aytadı bil bandasiga. Avvalo ko'ngling oldin pok bo'lsin. Mehnat qil, barin bergayman o'zim, vujuding faqat iymonga to'lsin. Allah'ım aytadı bil bandasiga. Otangdan, onangdan ko'p judo qarzing. Ardoqla ularni bilgin har damda duosin ol. O'ta farzandlik farzing. Allah'ım aytadı bil bandasiga. Kulmagin qara sen bemor holiga. Agarda hech ham tavba qilmasang solgayman seni ham o'sha ahvoliga. Allah'ım aytadı bil bandasiga. Kim bilib bilmasdan qilsa gar g'ibat oxirat kunida har bir so'zi uchun do'zoxiy qilgayman uni tavba. Allah'ım aytadı bil bandasiga. Kim yaxshi, kim yomon barini bilaman. Besabab yomonlik qilinsa unga ortig'i bilan men bil qaytaraman. Allah'ım aytadı bil bandasiga. Ilm ol, insonning ko'rkidir aql, ilmning dunyosini ko'r sinoatin, so'ngra har bitta ishni o'ylanib qil. Allah'ım aytadı bil bandasiga. Kim sevgan yoriga qilsa xiyonat, ham yog'u boriga qilmay qanoat. Qoldirmay olgayman undan baxt saodat. Allah'ım aytadı bil bandasiga. Qo'ldan kelgancha qilingiz savob. Har bitta insonni qilguvchi xarob, bilingiz haromdir, ichmangiz sharob. Allah'ım aytadı bil bandasiga. Baraka ham beray mehnat qilganga. Yashasin mehnatda umr kechirsin, qo'llagayman o'zim meni bilganga. Allah'ım aytadı bil bandasiga. Ko'nglimni og'irtish bil katta gunoh, noo'rin so'zdan ting o'zingizni. Bilingiz, o'zim manbariga guvoh. Allah'ım aytadı bil bandasiga. Bil, yaqindur menga iymonli inson. Har qilgan ishini fayzini beray, yo'ling yorishadi o'qigin Qur'on. Allah'ım aytadı bil bandasiga. İmondan ayrar işletken yolg'on. Yolg'onchi dünya u fakat şunu bil. Olmaqqa ahiret, küniga ishon.